Arqo'y tumanidagi Mirbozor qo'rg'ondan o'tgan gaz turbalar dastlab birinchi bittasi portladi, undan keyin ikkinchisi ham portladi. Bu voqeada men o'zim shaxsan shu yerdaligim sababli videoga olish imkoniyatiga ega bo'lib turibman. Nima deydi? Bu yerda o'zi gaz turbasi 3 ta o'tgan, hozir bittasi portladi. Qizigan natija qizish natijasida ikkinchisi ham portladi. Agar xudo uni zasrasin, agar 3-chisi portlab ketadigan bo'lsa, menimcha katta bir nima bu fojiaga ro'y berishi mumkin deb o'ylayman. To'g'ri so'zim videoga olayman, o'zim qo'rqayapman hozir. Gaz shovqini da chiqqan. Ha, gaz shovqini. Endi 2 ta 2000. Qattiq bir yerga ketib qolmasin endi. Video, yaxshi video. Ichiga qaraydi. Kelinlar payda gaz portladi. Mana kafe, mana odamlar, mana o'qtosh ular. Kimlar selam, mana ahvol. Gaz berdi.